Dünyanın azabıya taşlama beni. Olisdasan ko'rolmay seni, ko'p kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yonar olovsan, otashlarga jonim tashlama meni. Aldamadim. Ko'zlarim hamon izlaydi seni, yuragim hamon saydi seni. Ozorim, armonim, kelib ko'rgin bu holim. Aldamadim, sevdim men seni, firoqlarda jonim qoldirma beni. Oqshomlarim oh o'ylayman seni, hicroning azobiga tashlama beni. Olisdasan ko'rolmay seni, ko'p kechalarda. Qadrdonlarimiz, assalomu alaykum qavmi qarindoshlarimiz, assalomu alaykum davramizda qatnashayotgan eng yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz, urug'larimiz. Assalomu alaykum. Davramiz to'riga yarashgan bugungi to'yimizni buyuklari Abdusattar hamda Oyqurbonxon. Assalomu alaykum. Davramiz to'riga yarashgan to'y bolajonimiz Azizbekjon. To'yimizga xush keldingizlar aziz mehmonlarimiz, qavmi qarindoshlarimiz, yor va birodarlarimiz deb mana bugungi kechamizda egalari bilan tanishtirib o'tarkanmiz. Bugun Egamberdiyevlar xonadoniga to'y deb qadamlari ayamasdan kelgan qavmi qarindoshlarimiz, yor va birodarlarimiz, yaqinlarimiz nomidan davramiz to'riga yarashgan mana bugungi to'yimizni sohiblari bo'lgan Abdusattorjon hamda yonlarga yarashgan go'zal rafiqasi Oyqurbonxonlarning quchoqlariga yarashgan farzandlari Azizbekjonni sunnat to'ylarini bugun nishonlar ekanmiz. Avvalambor sizlarni bugungi to'ylar bilan muboraklaymiz. Sattorjon Oyqurbon bilan qo'sha qarib, quchog'inga yarashgan Azizbekni yana ukalari bo'lib, xonadonlaringiz, quchoqlaringiz farzandlarga to'lib yursin. Avvalambor sizlarni shu kunlarga yetkazgan Temur akamiz bilan Bo'rigulxon xolamiz qo'sha qarab, mana shu farzandlarni baxtiga doim bor bo'lib omon yursin. Bundan necha yillar avval shu xonadonga kelgan kelinimiz Oyqurbonxon mana bugun ona bo'ldingiz, Sattorjon ota bo'ldingiz, quchoqlaringizga yarashgan farzandlaringiz har doim sizlarning faxrlaringiz bo'lsin. Oilasining ustuni bo'lgan Temur akamiz oilasining buyuk farzandi bo'lgan o'g'illarini kattasi Sattorjon nasib bo'lsa ukalaring nomidan, opalaring nomidan, oilang nomidan yana bir bor tabriklar ekanmiz. Sen oilangda qanday buyuk bo'lgan bo'lsang, ota-onangga qanday mehr qo'ygan bo'lsang, seni farzanding undan ortig'i bilan senga mehr qo'ysin. Alloh nasib aylabdiki, bugun Sattor bilan Oyqurbonxonga farzandlarini to'yini Turkiya davlatida, Istanbul shahrida berish nasib qilibdi. Hammalaringizning qarsaklaringiz bilan nasib bo'lsa davramiz to'riga yarashgan Azizbekni kelin to'ylarida mana shu qarsak chalgan insonlarimizni barchalari qatnashsin deganlar. Bir qarsaklaringizni urib qo'yingizlar. Omon bo'lingizlar. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, mana bugun to'yimizni ochiq deb e'lon qilar ekanmiz. Yana bir bor davramiz to'riga yarashgan yoshlarimizni quchoqlariga yarashgan Azizbekjon sunnat to'ying bilan tabriklaymiz. Yuzingdagi kulging tobora oshsin. Ona otangning shunday farzandi bo'lginki, seni ko'rgan insonlarimiz havas qilib yashaganda, kimning farzandi deganda Sattor bilan Oyqurbonning o'g'illari bo'ladi degan olqishlar, faxrlar sizing uchun bo'lsin. Sen hali ulg'ayib bir yulduz bo'lasan. Qoshidir ko'zlari qunduz bo'lasan. Sadoqat yurtimning samolarida to'lin oy bo'lasan, yulduz bo'lasan. Sadoqat yurtimning samolarida eng kerakli farzandi bo'lishing uchun, xalqimning sevgan farzandi bo'lishing uchun boshingga onang hamda otang bosh osmon bo'lsa bas. Shunday ekan bugungi to'y bazm kechamizni ilk bor tabriklash so'z navbatini mana shu kechamizning oliylari bo'lgan, buyuklari bo'lgan Boboxon tog'amizni davramizga taklif qilamiz. Kelib ilk tabriklash so'z navbati bilan Azizbekni sunnat to'yini ochib berishini sizdan so'raymiz. Marhamat, keling. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga ketsin deb tog'alarning a'losi har doim to'yimizni siz ochasiz. Assalomu alaykum uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun bizim shu ukamizning o'g'li nevaramizda to'yini ochiq belgilaymiz. Boshqa nima? Salomat bo'ling, aytganingiz kelsin, nasib bo'lsa mana shu Azizbekning kelin to'ylarida ham to'ylarini ochib duo berib yurish sizga nasib qilsin. Bugungi kechamizni ochiq deb e'lon qilar ekanmiz. Marhamat, to'y bekalarini ham o'tirishlariga ruxsat beramiz. Aziz davramiz mehmondo'stlari, qavmi qarindoshlari, yoru birodarlari, bugun Abdusattorjon ila Oyqurbonxonni hurmatini qilib kelgan barcha mehmondo'stlarimiz, barchalaringizni stollar atrofiga chorlaymiz. Sizlar uchun atalgan nozi ne'matlar ila barchalaringizni shu ehtiromlarimiz bilan sizlarni bugungi to'ylarda muboraklab kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmatlar aytarkanmiz. Har bir inson mana shunday to'ylarga yetsin. To'ylaringiz to'yga ularsin. Yaxshi umid bilan yozilib dasturxon. Elga to'y berishni ayladi havas. Bugun Egamberdiyevlar xonadonini hurmat qilgan chin do'stlarimiz kelib davramizga qo'shilsalar bas. Mehmonsiz uyimizni uyimiz demasmiz. Tilakka boy dilimizni dilimiz demasmiz. Do'stlar davramizga jam bo'lib keling. Sizlarsiz to'yimizni to'yimiz demasmiz deb aziz qo'shiq shaydolari, to'yimiz qavmi qarindoshlari bugun Azizbekjon to'ylarida o'zining bulbulgo'ya ovozi bilan elimizga manzur bo'lib kelgan, nafaqat Turkmaniston uzra, bugun Istanbul uzra o'zining go'zal qo'shiqlari bilan sizlarning ko'ngillaringizdan joy olgan, muxlislarini allaqachon olqishlarini olgan, bizni o'zimizni avlodlarimizdan bo'lgan Shabakromjon Umbarov siz uchun xizmat qiladi. Dadajon, dadajon desam g'amim qolmaydi. Dedilar Qaytmagunicha men baxtliman senda qoldig'an. Sen o'ylading xiyonat sevgidim, Asıllıkla aldın sevdim. Gittin mi qaytmagunicha men baxtliman senda qoldig'an. Yalan dünya yolg'on ekan, azoblara to'lg'an ekan. Ne xatolar o'tdi mendan, sevgan o'zgani sevgan. Muhabbat var. Yeah! Başkalara qaramasın ey sanam, sababini so'ramasin ey sanam, Ochimani kuylamasın ey sanam, jonim sanam, ey sanam. Başkalara qaramasın ey sanam, sababini so'ramasin ey sanam, Ochimani kuylamasın ey sanam, jonim sanam. Su bereket. O'tida kuydirib, bil etib saylatib. Alay ko'z moy moy moy, qara ko'z moy moy, alay ko'z gel beri, hey, qara ko'z gel beri. Ey lastik başkaca, oynar yetmiş yaşaşa. Yüreğiniz coşarım, kantıratır başaşa. Canacak kuşkusu, ne taralım kuygusu. Derdine derman bular, Harizm'in lezgisi. Derdine derman bular, Harizm'in lezgisi. Ala göz boy boy boy, qara göz boy boy. Ala göz gel beri, hey, qara göz gel beri. Ala göz boy boy boy, qara göz boy boy. Ala göz gel beri, hey, qara göz gel beri. Ala göz boy boy boy, qara göz boy boy. Ala göz gel beri, hey, qara göz gel beri. Kaşın kara, saçın kara, gözlerin kapkara. İstemem elimde bir karar. Karama sen karama, aylanma sen aylanma, lekin başka bir ama Karama sen karama, aylanma sen aylanma, lekin başka bir ama Ala göz, kara göz, sen olmamayı söz, kanıma kollarını çöz. Aylandırma seni, aşka atma dalını, sen tanımamadın başkanı. Aylandırma seni, aşka atma dalını, sen tanımamadın başkanı. Гуляли с тобой, и были вдвоем. Стояла береза, росой над ножом, и двое вдвоем. Стоял наш камень, была обновлен. И грели нас и любовь, и сон я тебя найду. Найду, найду, я не обниму. Буду лишь целовать, целовать тебя. Это как я обнимаю. И любовь, и сон я тебя найду. Найду, найду, я не обниму. Буду лишь целовать. cho'kdi, sevib qoldim man shuni nahotki. Chiroyli ekan rostdan, sayillamon bestanim, yurak manda katta edi toshdanim. Boshqacha gap bahorki, ko'zlaylashari cho'kdi, sevib qoldim man shuni nahotki. Chiroyli ekan rostdan, sayillamon bestanim, yurak manda katta edi toshdanim. Saçları, güzel kalan kaşları, karalar minede zamanımız kızları. Saçları, güzel kalan kaşları, karalar minede zamanımız kızları. Yeah! Bo'lingizlar. O'rtada o'ynagan o'yinchilarimiz omon bo'lingizlar. O'yinchilarimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Qarsaklar eshitilmayapti. Bir qarsaklaringiz bo'lsin. Ammo o'yinchilarimiz yashirinib o'ynamoq yo'q. Keng maydonimiz sizlarniki. Bugun bizning o'zimizning to'ylarimiz, san'atkorlar o'zimizniki. Prez davramiz o'yinchilariga to'y egalari nomidan atayin Azizbekni to'yidan prez olmay ketmaganlar bo'lmasin. Eng zo'r o'ynaganlar uchun to'y egalari nomidan 100 lira prezimizni o'rtadagi o'yinchilarimiz sizlar uchun qo'ydik. To'yimizni davom ettiramiz. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, mana bugun shu xonadon ahlini hurmatlab, izzatlab kelgan qavmi qarindoshlarimiz, yor birodarlarimiz, yaqinlarimiz, opalarimiz, singillarimiz, kimningki to'y bolajon ukamizga bo'lgan shirin tilaklari, orzu istaklari bor bo'lsa, kelib ro'yxatga yozdirib ketishlarini so'raymiz. Kimnidir kutasiz, toqat qilasiz, kimgadir kuyasiz, kimga kulasiz. Gohida kekayib chetda turasiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Alamlar, qayg'ular o'tar bilasan. Yallolar, tillolar o'tar bilasan. Bir kuni Xudoyim kutar bilasan. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Bilamiz hammamiz bandaga ojiz. Bilamiz dunyoga bizlar mehmonmiz. Bugun kelgan bo'lsak erta ketamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Devona yurgancha o'zga yurtlarda, o'ynab o'sgan o'z yurtingdan ayrilma. Bu dunyoning ismi gulmas, pul dunyo. Boy bo'laman deb izzatingdan ayrilma. Kimlar qashshoq bo'lar, kimlar boy bo'lar. Har kishining baxti iqboli bo'lar. Baxting kelsa har Xudodan kelsin. Boy bo'laman deb izzatingdan ayrilma. Yaxshilik qil, kelsa qo'lingdan. Yaxshilik kelsa qaytma yo'lingdan. Ne qilsang qaytadi o'g'il qizingdan. Bu dunyoga mehmonligingni unutma. Yaxshi yomonlaring ichra bir zarraman. Yomoningmanlik yaxshilik axtaraman. Darding bilan o'lmay yurgan bir insonman. Nahotki bu dunyo yolg'onchi dunyo. Sochlarimning qorasidan oqlari ko'p. Yuragimning sog' joyidan dog'lari ko'p. Xalqimizning yaxshi gapidan g'iybati ko'p. Nahotki bu dunyo yolg'onchi dunyo. Yaxshi yomonlaring ichra bir zarraman. Yomoningmanlik yaxshilik axtaraman. Darding bilan o'lmay yurgan bir insonman. Nahotki bu dunyo yolg'onchi dunyo. Farzandlar ulg'ayib voyaga yetsin. To'ylar ko'ra boshimiz osmonga yetsin. So'rayman Allohu Xudoyimdan faqat Azizbekjon ukamizga faqat omad yor bo'lsin deb. Aziz davramiz mehmondo'stlari, to'y bolajon ukamizga bo'lgan shirin tilaklaringiz, orzularingiz bor bo'lsa, davramizda izhor etib ketishlaringiz mumkin. Hozir esa yana navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Aziz mehmonlarimiz, barchalaringizni o'tirishga toqat yo'q. Qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Marhamat qilib navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Siz aziz mehmondo'stlarimiz barchalarini o'rtaga o'yinga chorlaymiz. Ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda sunnat to'yi bo'ladi. Aziz do'stlar, to'yxonamizga marhamat eting. Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi. Thank you. Yeah. Yoqmasam Lazgi bu qizman, qizishmay birdan birdan. Sarki lazgi bu qizman, qizishmay birdan birdan. Lazgina lazgi deb o'ynar, lazgina lazgi deb o'ynar. Qasirib birdan birdan, qasirib birdan birdan. Aha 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 ishtik, vah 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 ishtik. Aha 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 ishtik, vah vah vah. Essa shamol, go'zal qizlar qosh teradi, topsa kamol, topsa kamol. bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, sog' bo'lingizlar, qo'llaringiz, oyoqlaringiz dard ko'rmasin. Har doim to'ylarda qatnashingizlar, to'ylaringiz to'ylarga ulashsin. O'yinchilarimiz hech qachon charchamasinlar. Bir o'yinchilarimiz uchun qarsaklaringiz bo'lsin. Eshitilmayapti, qarsaklaringiz. Omon bo'lingizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Hammalaringizga mana shunday to'ylar nasib qilsin deb to'yimizni davom ettiramiz. Aziz davramiz o'yinchilariga deb qo'yilgan ushbu prezlarimizdan tashqari to'y egalari nomidan o'yinchilarimiz uchun 100 lira prezimiz bor edi. Bundan tashqari yana bir nechta suvenirli prezlarimiz davramizga keldi. Yana davramizda go'zal o'ynagan qizlarimiz uchun to'y egalari nomidan qo'yilgan ushbu ro'mol prezlarimiz ham o'yinchilarimiz sizlar uchun. Hozir esa mana shu prezlarimiz ila davramizda o'zining juda yaxshi o'yinlarni o'ynagan o'yinchi yigitlarimiz, qizlarimizni o'rtaga prezga taklif qilar ekanmiz. Ammo kechirasizlar, bugungi kechamizni eng go'zal o'yinchilari yigitlarimiz bo'lib chiqdi. Qizlarimiz, qolishmangizlar, sizlardan iltimos. Faqat davramizda eng go'zal o'ynagan bittagina qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Dilfuzaxon qizimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Nurikjon ukamiz Suxanov uchun отдельно bitta prezimiz bor. Bahodir ukamiz uchun yana bitta prezimiz bor. Davramizda zo'r o'ynagan yana ikkita yigitimiz bor. Ismlaringizni to'g'ri bilgan bo'lsak, Muhammad Ali ukamiz hamda Hasanjon ukamiz. Qora kostyumda o'ynadimi? Anvarjon ukamiz uchun yedini yana bitta prezimiz bor. Anvar Eshbayev uchun. San'atkorlarimiz bir go'zal muzikalaringiz bo'lsin. Faqat davramizda yigitlarimiz zo'r o'ynaganlardan bo'ldi. Bir Dilfuzaxon qizimiz barcha yigitlarimizni yengib chiqadi. Bitta qizimiz bor ekan. Anvar uchun, Anvar ukamiz uchun, Hasan ukamiz uchun, Nurik ukamiz uchun, Bahodir ukamiz uchun. Dilfuzaxon qizimiz. Mana. Muhammad ukamiz. Muhammad ukamizni отдельно o'rtaga prezga taklif qilamiz. Muhammad ukamiz uchun. Eng zo'r o'ynagan yigitlarimiz marhamat. Bahodir ukamiz uchun. Mana. Nurik ukamiz uchun, Hasan ukamiz uchun, Dilfuzaxon singlimiz uchun, Anvar Eshbayev ukamiz uchun. Hasan ukamiz, keling. Bahodir ukamiz, keling. Bahodir ukamiz nomidan keyingi prezimizga qoldiramiz. Bahodir, Bahodir al Bahodir. Bahodir ukamiz nomidan keyingi prezimizga qoldiramiz. Prezlar muborak bo'lsin. Davramizda prezini olmagan kishilar nomidan keyingi prezimizga qoldiramiz. Salomat bo'lingizlar, davramiz o'yinchilari, omon bo'lingizlar, to'yimizni davom ettiramiz. Agar shirin tilaklar bor bo'lsa, kelib davramizda bemalol izhor etib ketishlaringiz mumkin. Tashna qalblar zavqqa to'lib, qora ko'zlar chuq bugun. Bir-biriga orom baxish bermagan tilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz, shunday go'zaldan bilan qutlaymiz Azizbek ukamizni bugungi sunnat to'ylari bilan. Onalar ko'zida porlasin quvonch, otalar qalbini chumlasin g'urur. Bolajon bobatingni baxtsizlarga soch, dunyoni tebratsin sen ulashgan nur. Bolajon kulishing bunchalar go'zal, yurakdan quyilib kelmoqda g'azal. Ona diyorida baxtiyor o'sgin, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavolda. Yana to'yimizni davom ettiramiz. Navbatimizni san'atkorlarimizga berib, davramiz o'yinchilariga qo'yilgan, to'y egalari nomidan qo'yilgan ushbu prezlarimiz ila ro'mol prezlarimiz hamda to'y egalaridan qo'yilgan ushbu prezlarimiz siz aziz o'yinchilarimiz sizlar uchun. Davramizni bosib qo'ymangizlar, navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz sizlar uchun. Bu olamda o'zing keragim, ko'ksimdagi uyg'oq yuragim. Parizodim go'zal malagim, orzuyimdek oppoq tilagim. Bu olamda o'zing keragim, ko'ksimdagi uyg'oq yuragim. Go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod, go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod. Muhabbatdan so'z ochgan chavonlar, go'zallikka butgan sabonlar, boyimizga tiz cho'ksa tog'lar, seni deb sevsam Parizod, yo'qga olsa seni bahorlar, tarqalsa dildan g'uborlar, ator bo'lsa mudom bahorlar, seni shunday sevsam Parizod. Go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod, go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod. Go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod, go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod. Go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod, go'zal malagim, oppoq tilagim, o'zing keragim. Parizod, Parizod. Azizoda Rahila singlimiz uchun, kelinimiz uchun. Chunki bolalarimizni har vaqtim yig'lamagan paytini topa olmaymiz. Davramizga to'rtni olib kelar ekanmiz. Marhamat, to'y bekalarini qo'limizga taklif qilamiz. Abdusattorjon, Oyqurbonxon, marhamat keling. Azizbekjon. Dunyoda onam yoki yor go'zal, dunyoda bahormi yoki gul go'zal, har qancha go'zal bo'lsa ham guling, uni go'zal qilib bahor yaratar. Har qancha go'zal bo'lsa ham yoring, uni go'zal qilib ona yaratar. Ona aziz, ona mutabar, ona ota bizning rizqi ro'zimiz. Ona ota borki so'nmas umid chirog'imiz. Ona so'zini so'zlar bo'lsak, sig'maydi yer osmon. Ona ota so'zini kuyga solsak, tuganmas she'r doston. Onaning azizi bo'lgan, otasining qalqoni bo'lgan Sattorjon, ushbu farzanding seni eng buyuk alomating bo'lsin. Nasib bo'lsa, suyanganda hassang bo'lsin, yotganda to'shaging bo'lsin. Onajonim, otajonim deb sizlarni sevib, umrboqiy yoningizda bo'lsin. Buyuk kamolga yetgan payti nasib bo'lsa, mana shu bolajonni kelin to'ylarda o'ttirish hammamizga nasib qilsin deganlar bir qarsaklaringiz. Omon bo'lsinlar. To'ylar muborak bo'lsin. Azizjon nasib bo'lsa katta bachcha bo'lsin desin-da, to'yimizni davom ettiramiz. Navbatimizni san'atkorlarimizga berib, siz aziz mehmon do'stlarimizni shu turgan joylaringizda o'yinimizni davom ettiramiz. Marhamat, hammalaringizni valsga taklif qilamiz. Sattar. Sattar kelin, bu yoqda o'ynayverasizlar. Hammalaringizni valsga taklif qilamiz, marhamat. Endi aslo qaytmaydi. Holingni uzolmaydi. Unga qizig'i yo'q. Unga keragi yo'q. Afsuslar bu qalbingda. Maysun ko'zlaringda. Bu ochiq haqiqat. Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q. Qaylarda kim bilasan? Endi unga farqi yo'q. Ne azobni chekmoqdasan? Ko'z yoshing foydasi yo'q. O'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding undan? Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q. Qaylarda kim bilasan? Endi unga farqi yo'q. Ne azobni chekmoqdasan? Ko'z yoshing foydasi yo'q. O'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding undan? Hamma ayb o'zingda. Tomchi yo'q. O'zingni qiynab yana etmadim bardosh. Xatoying uchun o'zing bunga bosh. Juda yosh. Endi unga farqi yo'q. Qaylarda kim bilasan? Endi unga farqi yo'q. Ne azobni chekmoqdasan? Ko'z yoshing foydasi yo'q. O'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding unga? Hamma ayb o'zingda. Endi unga farqi yo'q. Qaylarda kim bilasan? Endi unga farqi yo'q. Ne azobni chekmoqdasan? Ko'z yoshing foydasi yo'q. O'zing shuni tanlagansan. Nega ishonding unga? Hamma ayb o'zingda. Sattar aka, baxtli bo'linglar. Tursam sana, qoshimni taqdim mana. Iltimos kelib mana, yonimda o'ynasan. Qarab tursam sana, qoshimni taqdim mana. Iltimos Пока не свой, махни рукой. Bapa, mana Bapa. Katyusha qo'shig'i. Qo'shishmasin. Bahodir jiyanimizni hurmati shu. Bahodir jiyanimizning hurmati shu marhamat. Yeah. Salomat bo'lingizlar. Davramizda o'ynaganlar, ularga mana shunday to'ylar nasib qilsin. O'ynagan barcha-barchalarining, o'yinchilarimizning oyoqlariga, qo'llariga sog'lik. Har doim to'ylarda yuringizlar. Boshingiz to'ydan chiqmasin deb mana davramiz o'yinchilariga deb qo'yilgan prezlarimiz ela. Oxirgi prezlarimizni taqdim etib qolsak degan niyati bilan davramizga zo'r o'ynagan o'yinchilarimizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Marhamat qilib ismlari tutilgan kishilar o'rtaga prezga kelsinlar deb birinchi prezimizni Rayhon singlimizga taqdim etamiz. Rayhon singlimiz bilan Raman ukamizni, Raman ukamiz bilan birgalikda Rahim ukamizni o'rtaga prezga taklif qilamiz. Yana davramizda zo'r o'ynagan o'yinchilarimizdan Gulzarxon singlimizga yana bitta prezimiz bor. Shavkat tog'amiz Haydar o'yinchining o'g'li uchun atayin mening tog'am uchun atayina bir prezimiz bor. Dvoynoy prezimiz bor. Tog'adir, alodir, har bir so'zi donodir. Tog'am uchun yana bitta prezimiz. Davramizda go'zal o'ynagan yana bitta kelinimiz Tursunayxon singlimiz. Karim ukamizning kelini uchun yana bitta prezimiz bor. Yana davramizda ham xizmatida ham izzatida charchamasdan o'yinlarni go'zal o'ynagan Bachon ukamizning kelini uchun отдельный prezimiz bor. Boshidan o'ynab kelgan yana bitta qizimiz bor. Roza qizimiz uchun yana bitta bir muzika bo'lsin. Marhamat, Roza qizimiz uchun bir qarsaklaringiz bo'lsin. Marhamat keling. Mana, mana shu yerda o'tirgan yana bitta yigitimiz bor. Oq ko'ylakda o'tirgan yigitimiz. Oilaning yonida o'tirgan yigitimiz uchun yana bitta prezimiz bor. Oq ko'ylakda o'tirgan yigitimiz. Roza keling. Marhamat. Salomat bo'lingizlar, aziz mehmonlarimiz, qadrdonlarimiz, yoshlarimiz, opalarimiz, singillarimiz. Mana shuni bilan bugungi kechamizni oxirini yakunlar ekanmiz. Egamberdiyevlar xonadoniga to'y deb qadamini ayamasdan kelgan barcha mehmon do'stlarimiz, kelganlaringiz uchun kattadan katta rahmatlar aytar ekanmiz. Bugun Abdusattor ukamiz ila Oyqurbonxon kelinimizni farzandlari bo'lgan Azizbekjonni sunnat to'ylarini nishonlash mana Istanbulda bizga nasib qilibdi. Nasib bo'lsa, mana shu to'y bolajonimiz katta yigit bo'lsin-da, armiya xizmatlaridan keyin o'quvlarini bitirib, kelin to'ylariga yetganga qadar davramizga Boboxon tog'asini yana taklif qilib bir duo bersinlar. Tog'asi kelib bir duo berib keting, undan keyin davom etamiz. Duo olgan amondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan er ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlardek to'y egalarini ham davramizga taklif qilamiz. Sattor ukamiz Oyqurbon kelinimiz, keling Azizbek bilan bizni yonimizda tursangiz, gurillatib bir bobosi duo etsinlar. Sottar keling. Rahmat sizlarga mehmon. Yaxshi qo'shaman shu to'yimiz endi. Havo yaxshi bo'ladi. Hammamiz yaxshi kunlar o'tdi. Rahmat sizlarga mehmonlar. Hammamiz shunday joylarni yashab, bir-birimizga hammasini qo'llab bor bo'lsin, nasib bo'lsa. Shu armiya to'yi, kelin to'yi shunday bo'lsin. Aytganingiz kelsin, Boboxon tog'a, sizga ham sihat salomatlik tilaymiz. Har doim qochinlarimizning boshi bo'lib yuring. Chorqalpamamizning avlodilarmiz, avlodilarmiz deganlar bir qarsaklaringiz bilan bugungi to'yimizni yakunga yetkazamiz. Barchalaringizni qo'llasin, quvvatlasin. Sattorjon, yana senga bir tilagimiz. Sashka tog'ang kabi yana bitta o'g'ling bo'lsin. Shabahromday yana bitta o'g'ling bo'lsin. Oyqurbon ham har doim yostiqdosh yoring bo'lsin. To'ylaringda, xonadoningda har doim qovchinlar xizmatda bo'lsin deganlar. Bir qarsaklaringiz. Omon bo'lingizlar. Siz azizlarimiz uchun mana bugun shu to'yimizda qatnashgandan men ham behoyatda xursandman, chunki sizlardan onamni mehrini, hidini, tog'alarimni hidini olib turmoqdaman. O yüzden barchalaringiz oldingizda boshim yerga tekkunicha ta'zim qilaman. Siz borsiz hayotda, sizlarning duolaringiz bilan biz bormiz. Har doim bor bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Har doim og'zibirligimiz ayrilmasin, mustahkam bo'laylik. Dunyo turguncha turingizlar. Sattor ukam Oyqurbon kelinimiz bilan qo'sha qarib, Azizbekni kelin to'ylarida ham mana shunday xizmatda izzatda bo'lish bizlarga, sizlarga nasib qilsin. Davramiz to'riga yarasha bugun to'ylarda xizmatda bo'lgan Shabakram Umbarov uchun bir qarsaklaringiz. Hamda Kamaliya Kaptarin Guljahon opangiz uchun sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Soyingman ortingdan ergashgan, yostigingman dardlaring dardlashgan, diktirman to'ylaring o'tkazgan, unutmoq osonmas bizlarni. Sizlar uchun to'yimizni xizmatida bo'lgan kamerachi ukamiz Xurshidjon hamda Baxtiyor ukamiz xizmatingizda bo'ldi. Barcha san'atkorlar nomidan yana bir bor to'ylaringizni muboraklaymiz. Xonadonlaringizga hamisha to'y deb kelaylik. Yurtimiz tinch bo'lsin, ozibir bo'lsin, xalqimiz mustahkam bo'lsin. Doimo xonadonlaringizga baraka bo'lsin, rizqi bo'lsin. To'ylaringizda xizmatda biz bo'laylik. Tuningiz xayrli o'tsin, yaxshi dam olingizlar deymiz. Azizbekni kelin to'yiga yetmadan oldin sunnat to'yi uchun ajratilgan Karim jezzasining oilasi nomidan samimiy Sattorjon oilangni tabriklaymiz. Kelinimiz Tursunayxon nomidan bugungi Azizbekni sunnat to'ylari bilan tabriklar ekanmiz. Atalgan hadyalarni qabul qilingizlar. Marhamat Karimjon, shirin tilaklaringiz hayot bo'lsin, xonadonlaringizda to'y bo'lsa, to'ylaringizda hamisha xizmatda yursinlar. Omon bo'lingizlar, boshingiz to'ydan chiqmasin, xonadonlaringizga mana shunday farzandlaringizga to'y berish sizlarga ham nasib qilsin. Marhamat qabul qiling. Mana salomat bo'lingizlar. Sizlarga ham umrboqiy baxt tilaymiz. Baxtli bo'lib, qo'sha qarib farzandlaringiz quchoqlaringizga yarashib, xonadonlaringizga to'ylar nasib qilsin. Yana to'yimizni davom ettiramiz. She'rlar. Bitta she'r tashlaydi. Qo'y bering. Hammaga assalomu alaykum. Sattar akam. Akamning bachasiga bir she'rim bor. ham ruxsat bersa, mumkin bo'lsa. Sesim boricha baqirib. Urib tursa-da xasta yuragim dedi. Dardini qo'ldan, dardini chiqardim. Umid ko'siga yozar bu dunyo, barcha ko'chamdan birga o'tardim. Muhabbat deganda sevgi emasmi dedi. Bugun to'g'ri inson azizlik emasmi dedi. Qutlansa tog'asi Shavkat qonch emasmi dedi. Olmisi olaylik, kam kam olaylik. Bugun do'st yarlarini birga olaylik. Do'stlar biza bir ishlar dedi. Sinch hech kim tuzalmas. Do'stingiz chin bo'lsa, buni hech kim buzolmas. Rahmat so'zlaringiz uchun. Do'stliklaringiz abadiy bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Dilida istaklari qolib ketmasin deganlari, qolmasin. Azizbek uchun atalgan shirin tilaklar bor bo'lsa kelib aytib ketsin. To'yimizni davom ettiramiz. Qo'shin yigitlarimiz заключительный qo'shiqlarimiz. Yigitlar. Shu. Yigitlarimizni hurmat. Ha! Yana bir bor sizlarni hurmat. Ilm uchun birgitlar, qayolga o'tlar. Ilm uchun birgitlar, qayolga o'tlar. O'rtoq orasman o'zbek deyman yigitlar. O'rtoq orasman o'zbek deyman yigitlar. Yigitlar, yigitlar, o'zbek deyman yigitlar. Yigitlar, yigitlar, o'zbek deyman yigitlar. To'prog'ini aylab e'zoz, Gulistoni norchinos. To'prog'ini aylab e'zoz, Gulistoni norchinos. Yashash tarzi o'ziga xos, zamon baxmal yigitlar. Yashash tarzi o'ziga xos, zamon baxmal yigitlar. Ey yigitlar, yigitlar, o'zbek deyman yigitlar. Yigitlar, yigitlar, o'zbek deyman yigitlar. Mehmonlikni sunnat qilar, raqibni ham ulfat qilar. Mehmonlikni sunnat qilar, raqibni ham ulfat qilar. Osh